Hamiga assalomu alaykum. Kechagina asosiy Telegram kanalimizda savollaringizni yo'llang deb nomlangan post yozib qoldirgan edik. Ushbu postlardagi savollarga ma'lum bir darajada javob berishga, yordam berishga harakat qilamiz. Xo'p, avvalambor savolni o'qib chiqamiz. Assalomu alaykum. 54 CGdan balandroq ball olish uchun nimalar qilish kerak? İkinci savol, 54 sigini qolipi bormi? Bu ikkala savolimiz 54 sigiga oid bo'lganligi uchun 54 sigiga murojaat qilamiz. Umumlashtirib javob berishga harakat qilaman. Odatda 54 sigi bo'yicha biz topik masterclass darslarini 13-chi darsda tanishib chiqamiz. Xo'p, avvalambor 54 sigi haqida gapiradigan bo'lsak, biz 54 sigini ko'rinishi mana bunday shaklda bo'ladi. Biroz mavzuga yaqinlashib, tushunib, kirishib olish uchun 3-4 ta gap beriladi va 3 ta savol beriladi. Biz mana shu savollarga javob qaytarishimiz kerak. Xo'p, bu shart asosan shu erkin matn yozish. Bu yerda shu o'zingiz dunyo qarashingizdan kelib chiqqan holatda savollarga javob qaytarsangiz bo'ladi. Lekin degan joyi bor, erkin fikrlaysiz, erkin matn yozish faqat ma'lum bir chegaralarning ichida, ya'ni shu 3 ta savoldan uzoqlashib ketmagan holatda savollarga javob qaytarib, xohlagan mavzuing, xohlagan yo'nalishingizda 3 ta savol bo'yicha yozishingiz kerak. Elektorchiga yozish uchun nafaqat koreys tili bilimi o'zi kamlik qiladi. Sizda zo'r koreys tili boyligi bo'lishi mumkin. Zo'r siga yozish qobiliyatingiz bo'lishi mumkin, lekin yaxshi dunyo qarash bo'lmaydigan bo'lsa, 54 sigini yozish juda qiyin bo'ladi. Ya'ni bu yerda eng so'nggi global muammolar, so'nggi paytda tortishuvlar bo'layotgan va muhokamada eng ko'p bo'layotgan mavzularni, muammolarni o'rtaga tashlanadi. Va siz mana shu muammolar bo'yicha o'z pozitsiyangizni yozishingiz kerak. Buni buning uchun nima qilish kerak? Iloji boricha ko'proq kitob o'qish kerak. Ko'proq ilmiy davralarda, ya'ni shunchaki og'aynilar, do'stlar suhbatlashib o'tiradigan joyda emas. Ilmiy mavzularda, so'nggi paytdagi global muammolar, inson huquqlari va shunga o'xshash mavzularda suhbatlashib, aqliy davralarda suhbatda bo'lishga harakat qilish kerak. Xo'p, sizning atrofingizda bunday do'stlaringiz yo'q. Kitob o'qishni esa unchalik yoqtirmaysiz. Bunday bo'ladigan bo'lsa, ko'plab YouTube kanalida intervyularni ko'rishga harakat qilinglar. Misol uchun, Osmondagi bolalar kanalini, YouTube kanalini tavsiya qilgan bo'lar edim. Yoki alohida mavzu degan YouTube kanali ham bor. Mana shu ikkala YouTube kanalda zo'r-zo'r intervyular ketadi. Mana shu intervyularni ko'radigan bo'lsangiz, har bir intervyuda qaysidir mavzu chuqurroq yoritiladi. Bu yerda aqliy suhbat bo'ladi. Ha, to'g'ri, sizda aqlli suhbat qilgan do'stlar yo'qdir, lekin siz shu intervyuni ko'rar ekansiz, xuddi shu yerda bo'lgandek siz ham ma'lum bir ma'noda dunyoqarash, jamiyatdagi global muammolarni tahlilini ko'rasizda, o'z pozitsiyangizni, o'z qarashlaringizni o'sha yerda aniqlab olasiz va sizda fikriy kengayadi. Oddiy misol, so'nggi paytdagi ta'limdagi muammolar yuzasidan intervyu bo'lib o'tdi, deylik, siz uni eshitdingiz va 54 sigida aynan mana shu mavzuda tushadigan bo'lsa, sizda o'zi fikrlar bor edi. Shuni shunchaki koreys tiliga o'girib yozsangiz bo'ldi. 54 siga yozishda vatandoshlarimiz eng katta muammosi koreys tili emas, fikrlash, dunyo qarash muammosida kamchiliklarimiz bor. Avvalambor shularni yuqoridagi tavsiyalar yoki o'zingiz bilgan yo'llar orqali dunyo qarashingizni, fikrlashingizni kengaytirishingiz kerak. Va 54 sigida iloji boricha o'z bazangizda bo'lgan, ya'ni o'zingiz bilgan eng yaxshi so'zlardan foydalanishga harakat qiling. Lekin 5-6 daraja so'zi chuqur ma'nosi yetib bormagan so'zlaringizni yozmang. Ba'zan yuqori ball olaman deb ba'zi so'zlardan o'z yaxshi tushunib yetmagan so'zlardan foydalanib, aksincha o'z balini tushirib yuboradiganlar ham bo'ladi. Shuning uchun o'zingiz bilgan, o'zingiz ma'nosiga chuqur anglab yetgan eng yaxshi so'zlaringizdan foydalanishga harakat qiling. Maqollar, iboralarni qo'shib ketsangiz, yanada yaxshi bo'ladi. Va sizga shunaqa narsaki, buni faqat yozib kuchaytirsa bo'ladi. Va ustozingiz bo'lsa yanada yaxshi. Ko'proq 54 sigi yozib, ko'proq ustozingizga bularni ko'rsatib, tekshirib berishi, kamchilik va fikrlarini so'rashga harakat qiling. 54, masalan, siz
Oda har bir odam o'zi yozgan matnda kamchilik yo'qdek ko'rinaveradi. O'ziga juda a'lo ko'rinadi. Lekin o'qituvchi nazarida qaralganda unda o'ziga yarasha kamchiliklar, xatoliklar ko'rinadi. O'qituvchi sizni har doim yana bir yuqori pog'onaga chiqarib boradi deb o'ylayman. Asosan elektron yaxshi yozish bo'yicha tavsiyalarim shular edi. Xo'p, endi 54-sigini qolipi haqida gaplashadigan bo'lsak, avvalambor 54-sigi 3 ta katta qismga bo'linadi. Kirish, asosiy va xulosa qismlariga bo'linadi. Kirish qismida turli xil ma'lumotlar bilan sekin mavzuga yaqinlashishingiz kerak. Yujum, uri, save, so. Shu kunlarda bizning jamiyatimizda. Yoki chirin chosak kolgovay tarmiyon. So'nggi paytlardagi tadqiqot, o'rganishlar natijalariga qaraganda deb mana bunday deyishyapti. Deva, misol uchun so'nggi tekshiruv natijalariga qaraganda tug'ilishning darajasi tushib ketyapti, deyishyapti. Tug'ilish darajasi degani keyin endi aynan nima mavzuda yozayotgan bo'lsangiz, ushbu mavzuni atamasi o'zi nimaligini tushuntirib ketsangiz, shu yaxshi. Misol uchun, chunsen yul degani tug'ilish darajasi degani. Chaqaloqlarning tug'ilish darajasi degani mana bu bir yilda o'limlar soniga nisbatan chaqaloqlarning tug'ilishini chunsen yul deyiladi. Yoki yillik tug'iladigan farzandlarning chaqaloqlarning miqdorini aytiladi. Ammo ilril maranda yoki ammo ilril tanda buni ma'nosini beradi. Shunday ma'nodir deb ko'rsatib o'tganingiz maqsadga muvofiq. Va uchinchi gapda sizlar bilan quyida tug'ilish darajasining tushib ketishi va uning muammolari haqida momoyete iyagi hagoja handa. Momoyete arabogoja handa. Momoyete salpio boryoga handa deb quyida nima mavzuda yozmoqchiligingizni aytib o'tsangiz yanada maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyin kirish qismida juda bunday yozish qiyin bo'ladigan bo'lsa, shunchaki mana bu yerda shartda ko'rsatilgan gaplarni biroz o'zgartirib, o'rnini sal boshqacharoq mazmundagi so'zlarga o'zgartirib yozsangiz bo'ladi. Buni shundayligicha ko'chirib qo'yadigan bo'lsangiz, sizga 0 ball berishlari mumkin. Shuning uchun biroz o'zgartirib yozganingiz maqsadga muvofiq. Misol uchun, sarama nuguna chongson yongiri kocha orini tenda. Odam har kim o'spirinlik davridan o'tib katta bo'ladi deyilyapti. Mana shuni qanday o'zgartirsak bo'ladi? Misol uchun saramin, modin saramdirin, chongsonnyon kiril, kyokkyo bunchogi itta. Ya'ni hamma odam ham o'spirinlik davrini boshdan kechirgan deb misol uchun biroz o'sha gap faqat so'zlarni o'zgartirib, mazmunni o'zgartirib yozsangiz ham kirishga mavzu bo'la oladi. Yoki mana bu formuladan foydalanib yozsangiz ham bo'ladi. Bu har bir insonni o'zini tanlovi. Bu yerda aynan mana shuni yozish shart degan gap yo'q. Keyin asosiy qismiga o'tasiz. Asosiy qismida mana bu kirish qismini ostidagi 3 savolga javob berishingiz kerak bo'ladi. Odatda misol uchun asosiy qismiga o'tganingizda o'rtacha 100 yillik bo'g'in yozish tavsiya qilinadi. Misol uchun, birinchi gapda birinchi savolni tanishtirasiz. Keyingi gaplar misol uchun nima desak bo'ladi. Tug'ilish miqdorining kamayib ketishini bir nechta sabablari bor. Misol uchun, chulsen yure yure vonini moshinnika, moshinga degan bo'lsa, yani, tug'ilish miqdorining tushib ketishini yo'q. Chulsen yul torojinin moshinga deydigan bo'lsa, ya'ni tug'ilish miqdorining tushib ketishining omili nima deydigan bo'lsa, avvalambor tug'ilish miqdorining tushib ketishining bir nechta sabablari bor. Misol uchun, bu sababi bor, bundan tashqari mana bunday sababi bor deb avvalambor birinchi gapda birinchi savolni tanishtirib, keyingi ikkita gapda yoki uchta gapda unga oid mana bunday sabablarga ko'ra tug'ilish tushib ketyapti. Mana bunday sabablarga ko'ra, yana mana bunday sabablar ham tug'ilishni tushib ketishiga olib kelyapti deb savolga oid o'zingizni pozitsiyangiz, fikrlaringizni kiritishingiz kerak.
İkincisi de hamot düşündü. Avval ikinci savunu tanıştırasız, onge ait iki de yok üçte misal keltirişiniz gerek. Üçüncü savunu da ham, avval üçüncü savunu tanıştırıp, keyin onge ait iki de yok ki üçte misal keltirgeniniz maksatke muvaffak. Bu asosiy kısmıdır ve umumi asosiy kısım 400-500 ta bo'g'inning orasida yoziladi. Xo'p, endi uchinchi xulosa qismiga keladigan bo'lsak, xulosa qismida chigim kaji momoya tehe salpyo poatta. Hozirgacha mana bu tushunsang yurak darajining vonina tehe salpyo poatta. Tug'ilish miqdorining pasayib ketish, tushib ketishning omil haqida o'rganib chiqdik. Yurak ham marabiyon. Qisqacha qilib aytganda, tug'ilishning tushib ketishining mana bunday o'ziga yarasha sabablari bor ekan. Deb yuqoridagi matnlardan xulosa qilib keltirib yozib qo'yishingiz kerak. Yoki apro momoya momoril plyohe bo'yinda momoril hal plyohe bo'yinda yoki mana bunday qilish kerak ko'rinadi yoki mana bunday qilish kerak deb o'ylayman deb fikrlaringiz bilan yakunlasangiz ham bo'ladi. Mana shu qisqacha 54 haqida tavsiya fikrlarim va qolipi haqida savolingizga javob bo'ladi deb o'ylayman. Endi keyingi savolga kelamiz. Topik 1ga topshirdim. Uning 10-chi kuni imtihon, lekin yaxshi tayyorlanganim yo'q. Imtihonda yaxshi natija olish uchun nimalarga e'tibor berishim kerak? Avvalambor topik 1 imtihoniga topshirgan bo'lsangiz, sizda ma'lum bir ma'noda koreys tili baza bo'lishi kerak. Ya'ni siz qaysidir qo'llanma orqali yoki qaysidir ustozning qaramog'ida koreys tili 1 va 2 darajani so'z boyligi, grammatika boyligi, eshitish, o'qish, yozish mashqlari kabilar orqali koreys tilini o'rganib, o'z bilimingizni mustahkamlagan bo'lishingiz kerak. Avvalambor asos bo'lmasa, bir narsa qilish qiyin. Keyin topik 1 uchun tayyorlov darslaridan yoki topik 1 testlarini bajarib, o'zingizni bilimlaringizni mustahkamlashingiz kerak. Topik testlarini har bir shart o'ziga yarasha yondashuvni talab qiladi. Bu shartga mana bunday usullar foydali bo'lsa, javobni topish uchun. Boshqa bir shartga boshqacha yondashuv kerak. Lekin bitta yondashuv hammasiga foydali bo'la olmaydi. Mana shuni qiling degan gapim hamma shartga taalluqli bo'la olmaydi. Shuning uchun har bir shart bo'yicha o'zingiz ustozni qaramog'ida o'rganishingiz kerak. Topik 1 bo'yicha hozirgacha men birorta qo'llanmani ko'rmadim, lekin bizda topik 1 ni o'rgatuvchi bepul kanalimiz bor. Bu kanalimizni Zuhra Songzeniyev yurgizadilar. Mana shu kanalimiz topik 1 kanali. Bu kanalda har safar misol uchun birinchi darsimizda kanalni xaritasi bor. Yuqorida ko'rsangiz, nom nostra kanal xaritasi degan yozuv bor. Shuni bitta bossangiz, titki 1dan 4gacha, titki 5dan 6gacha, titki 7dan 10gacha, 11dan 14, 15dan 16gacha, 15 va 16 oralig'ida turibdi. Har birini, misol uchun, bu kanalni men sizga linkini tashlab qo'yaman. Ko'chirib oldim. Hozir birozdan so'ng tashlab qo'yaman. Kanalga kirganingizdan so'ng, har birini bosib borsangiz, avvalo darsni videosi bor. Birdan turuvchi o'rgatilgan Akbar Aliyev va Zuhra Songzeniyev boshchiliklarida bu kanalni Zuhraxon yuritadilar. Videoni ko'rasiz, videoni ko'rib chiqib, birdan to'rgacha bo'lgan oraliqni qanday yechilish, qanday yondashish kerakligini yaxshilab o'rganib chiqing. Va ostida aynan o'rganganlaringizni mustahkamlash uchun testlar tashlab qo'yilgan. Birdan 4gacha test tashlangan. Buni bajarib, keyin topik 1da tez-tez takrorlanib turadigan so'zlarni jamlanmasdan har kuni 90 tadan so'z tashlab boriladi. Mana shuni yodlab borishga harakat qiling. Xo'p, keyin ostiga tursangiz, endi navbat 5 va 6ga kelyapti. Ya'ni xuddi shu narsa yana takrorlanadi. Agar bitta gap bo'lgan, shuni shunday qiling, siz topikda yaxshi natija olasiz degan narsa bo'lganda edi. Mana bunday tayyorgarlik darslari yoki onlayn darslar olib borilmasdi. Sizga mana bunday video darslar orqali o'rganish naf bermaydigan bo'lsa, bitta yaxshi ustoz topib,
topik bir derslerge tayyorgarlık kılsanız, kılışını tavsiye edeyim bulardım. Bizim özümüzde ham topik bir imtihanlı tayyorluğu dersleri var. Yoki özünüzde uyingiz atrofdagi oku merkezler orkali koreys tili topik imtihanlı tayyorluğu dersleri yozilmoqchiman deb borib, murojaat qilganingiz yaxshi. Avvalo mana bu bepul darsliklardan foydalanib ko'ring. Xo'p, yo'qotib qo'ydik-ku. Savollarimizga qaytamiz. Men sizga kanalning linkini tashlab qo'yayapman. Xo'p, keyingi savolga o'tamiz. Topik 4 yoki 5 olish uchun minimum qancha o'qish kerak, Zafar aka? Topik 4 uchun deylik, topik 4 uchun o'rtacha 1 yil o'qish kerak. 7-8 oy koreys tili o'qishingiz kerak. Ve 10 ay koreys tili o'qib, 1-2 ay topikka tayyorlanishingiz kerak deb o'ylayman. Bu o'rtacha statistika. 5 uchun 1 yili 3 oy. Na taxminan shuncha vaqt ketsa kerak yoki 1,5 yil. O'rtacha mana shunda. Endi sizning harakatingizga qarab bu muddat yanada cho'zilib ketishi ham mumkin 2 yil, 3 yilga. Yoki harakatingizga qarab qisqarish ham mumkin. O'rtacha 1-1,5 yil vaqt ketadi. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Chungupni tugatgandan keyin kugupga mustaqil tayyorlansa bo'ladimi? Xo'p, avvalambor mustaqil tayyorlanish va ustoz orqali o'rganishni farqini ko'rib chiqaylik. Mustaqil o'rgansangiz ham, ustoz orqali o'rgansangiz ham bir xil koreys tilini o'rganasiz. Mustaqil ham bemalol o'rgana olasiz. Hozirgi paytda zo'r YouTube kanallari bor. Bizda ham koreys tilidan dars beriladigan Telegram kanallarimiz bor. Hozir men sizga ushbu savolingizga javob qaytargandan so'ng maxsus koreys tilini o'rgatadigan kanalimizni linkini tashlab qo'yaman. Xo'p, mustaqil o'rganadigan bo'lsangiz, siz o'rtacha yaxshi koreys tili bazasiga ega bo'lish uchun, misol uchun 4-chi darajaga yetib chiqish uchun 2 yil vaqt sarflashingiz mumkin. 2 yil vaqtingiz ketib qolishi mumkin. Ustoz esa o'zini sizni mana shu vaqtingizni qisqartirib bera oladi xolos. Tezroq, osonroq tushunishingizga yordam beradi. Koreys tilini o'rganib boryapsiz. Alfabetni o'rganmoqchisiz deylik. YouTube'ga Hangul'da yozing. Dars videosi chiqadi yoki bizning kanalimizda Hangul bo'limiga o'tsangiz, koreys tilini o'rgansangiz bo'ladi. Mustaqil o'rganib, bilmagan narsangiz yana izlanib, undan bundan bilganlardan so'rab-so'rab yoki YouTube'da juda ko'p video darsliklar bor. Shular orqali ko'rib, o'rgansangiz yoki bizning Telegram kanal orqali ham o'rgansangiz bo'ladi. Faqat ko'p vaqtingiz ketadi. Shaxsan men koreys tilini o'rganish boshlaganimga hozir 5 yildan o'tayapti. Lekin meni darajamga yetib chiqishingiz uchun agar ustozni qaramoqda o'qisangiz, 2 yilda yetib chiqasiz. Qatta o'qisangiz, sizga 5 yil shart emas. Ya'ni ustoz nima qilib beradi? Sizni koreys tili o'rganish vaqtingizni qisqartirib beradi. Oson va tezkor o'rgatib beradi. Shu aytmoqchi bo'lgan gap nimada? Nafaqat kogupni, chungupni ham, chogupni ham mustaqil o'rgansa bo'ladi. Faqat biroz ko'proq vaqt ketadi. Irodangiz baquvvat bo'lishi, qiyinchiliklarga kelganda taslim bo'lib to'xtab qolmaslik kerak. Bizda KLZ'da koreys tili kanali bor. Mana bu kanal bor. Kanalga kirganingizdan so'ng kanal xaritasi bor. Shuni bossangiz, mana chiqadi. Birinchi daraja, alfabet, birinchi dars, 16-chi darsgacha, ikkinchi daraja, 18-chi darsgacha, 3-chi daraja hozir 6-chi darsga kelindi. Bu kanalni ham Zuhra Sonsenim yurgizadilar, materiallarni yuklab boradilar. Haftasiga kamida bitta dars qo'yib boramiz. Mana shu yerda ham, misol uchun, mustaqil o'rgansangiz bo'ladi. Avvalambor, Hangulga boraylik, eng boshda. Alfabet o'rgatildi mana. Koreys tilida 19 ta undosh, 20 bitta unli bor. Oddiy unlilar. A ha, mana bu harf A ekanda, mana bunaqa yozlar ekanda deb o'rganib boraverasiz. Aytmoqchi bo'lganim, mustaqil mana shunday kanal orqali o'rgansangiz, biroz vaqtingiz ko'proq ketadi, lekin albatta o'rgana olasiz. Ustoz esa buni faqat vaqtni qisqartirib bera olishi mumkin, xolos. Sizga hozir kanalni tashlab qo'yayapman.
Mabodo kerak bo'lsa. Xo'p, keyingi savol. Assalomu alaykum. Biz faqat topik 30-inchi savolgacha o'rganganmiz o'zingiz darslaringizda. Undan uyog'iga ham bilib bilmay belgilamasligimiz uchun qanday urg'u so'zlar bor javobga? To'g'ri tushungan bo'lsam, 30dan uyoqda qanday kalit so'zlar bor demoqchisiz, javoblarning qatorida. Avvalambor, bizda 82-chi topik master klassgacha hammani bitta topik gruppada o'qitganman. 3-ga tayyorlanayotganda ham, 4-ga tayyorlanayotganda ham, 5-6-ga tayyorlanayotganda ham umumiy gruppaga qo'shib o'tganmiz. U yerda darslarni tetki va ilkini 30gacha o'tgan edik. Buning sababi shuki, siz 30-inchi savolgacha yaxshilab o'rganib oladigan bo'lsangiz, 30dan uyog'ida shu savollar yana takrorlanaveradi. Faqat 20gacha kelgan savollar 21dan keyin yana takrorlanganda nima bo'ladi? Endi ular yanada qiyinroq keladi. So'zlari va grammatikalari qiyinlashadi va javobni yashirish darajasi ham kuchayib ketadi. Siz 30gacha mukammal ishlashni, yaxshi ishlashni, xatosiz ishlashni juda chuqur tahlil qilib o'rganib chiqadigan bo'lsangiz, xuddi shu savollar yana takrorlanadi 30dan uyog'ida va shularni bajarayotganingizda nima desam bo'ladi? Avvalgi tajribangizdan foydalanishingiz kerak. 30gacha mukammal o'rganmasdan turib, uyog'idagilarga javob berib bo'lmaydi, chunki ular 30gacha kelgan savollardan ko'ra 2 barobar qiyin bo'ladi. Savol javobni yashirish darajasi ham topish ham 2 barobar qiyin bo'ladi. Shuning uchun avvalo 30gacha yana bir bor takrorlab, yaxshilab o'rganib chiqing va u yoqda bajarib ketavering. Kalit so'zlar esa shu 30gacha o'rgangan kalit so'zlarimiz yana u yoqda ham bir xilda ishlaydi. Faqat ko'proq so'z boyligi va grammatika talab qilinadi. Hozirda 83-chi topikdan boshlab topik darslarimiz 4ga bo'layapmiz. 1-chi va 2-chi daraja guruh. 3-chi daraja guruh, 4-chi daraja guruh va 5-chi 6-chi daraja guruhga. 5-chi 6-chi daraja guruhimizda endi 1dan 50 gacha hammasini to'liq o'tayapmiz. Chunki u yerdagi o'quvchilarning darajasi, bilimi yuqori darajaga yetadi. Asosan mana shu. Xo'p, va eng oxirgi savol. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Men so'z yodlaymanda i bu so'zlarni masalan ko'chada eslamoqchi bo'lsam, umuman esimga kelmaydi. Lekin daftarga qarasam, o'sha zahoti esimga tushadi. Umuman muammo yo'q, faqat daftarga qarasam, boshqa joylarda eslolmayapman. Nima maslahat berasiz, ustoz? Xo'p, avvalambor, zamon rivojlanyapti. Kecha daftar bo'lgan bo'lsa, endi bugun turli xil elektron qo'llanmalar, elektron kitobchalar, iPodlar juda ko'p chiqib ketdi. Sizga bitta Telegram kanal ochishingizni tavsiya qilaman. Telegram kanal ochib nima qilasiz? Misol uchun, keling birga bitta Telegram kanal ochamiz. Channel mandligi. Yozamiz. Na e se tano. Kanal ochamiz. Mening yangi so'zlarim kanali. Hech kimni qo'shmaymiz. Ana kanal ochildi. Mening yangi so'zlarim. Endi har safar yangi so'zni endi daftarga emas, mana shu kanalga yozing. Sagwa. Olma. Te. Not. Aygo. Tepa qatorda qolib ketdi-da. Te. Not deb yozib chiqing. Hamma yangi so'zlaringni mana shuni yozingda. Endi ostidan bir kunlik so'zlaringizni hammasini yozib chiqqaningizdan so'ng ostida endi bir ovozli xabar qoldiring. Ovozli xabarni yozasizda. Sagwa. Olma. Pe. Nok. Televizor. Televizor. Aircon. Konditsioner deb yozib chiqib qo'ying. Ya'ni ham matnli shaklda ham ovozli shaklda yozib chiqing va bo'sh vaqtingiz bo'ldi deguncha so'zlarni qayta-qayta eshitib yuring. So'zlarni bir marta yodladingiz degani, o'tirib bir marta yodlab qo'ydingiz degani bu sizni bir umr xotirangizda, esingizda qoladi, endi har kuni foydalana olasiz degani emas.
so'zlarni doim o'z vaqtida yodingizga kelish uchun ularni tez-tez takrorlab turish kerak. Hech bo'lmasa haftada bir gün, yakshanba kuni hafta davomida o'rgangan so'zlaringizni mana shunday yo ovozlisini eshitib chiqing yoki nimasi yozma shaklini eshitib chiqib yuring. Shaxsan men o'zimga shunday qilib yuraman. Meni mana shunday kanalim bor. Bu topik 2 so'zlar kanali edi. Mana bu yerda ekan. Ushbu kanalimizda bir daqiqa so'zlar ham yozuvli shaklda ham ostiga bitta misol uchun gap tuzilgan va o'xshash so'zlari kelyapti. Va bu har safar 30 ta so'z yuklab boriladi va buni ovozli shakli ham bor. Men ham so'zlar esimdan chiqib qoladi. Men ham insonman, siz qatori. Esimdan chiqib qolmasligi uchun faqat bir haftada bir marotaba so'zlarimni takrorlab turaman. Sizga ham mana shu kanalni tavsiya qilar edim. Men o'zimni Telegram kanallarimni reklama qilmayapman. Chin dildan nima desam bo'ladi. Sizlarga yordami tegadi deb ishonganim uchun tavsiya qilib boryapman. Asosan shu edi. Shu bilan savollarimiz tugadi. Mana shunday sifatli jonli efirlar bo'lish, suhbatlar bo'lish uchun yoki jonli efirda biroz ayqash-yuqash bo'lib ketib qolyapti. Shuning uchun matnli shaklda savollaringizga javob qaytarishga mana bunda video murojaatlar orqali javob qaytarishga harakat qilyapmiz. Doim sizlarni bilimli bo'lishingiz uchun, nimadir o'rganishingiz uchun, sizlarni qiynayotgan narsalarda yordam bo'lish uchun harakatdamiz. Bo'lmasam, hammangizga rahmat. Keyingi video yozuvlar orqali ko'rishguncha, xayr. Korean language Zafarjon bilan qoling. Biz siz uchun doim eng yaxshisini tilaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.